İtalya seriyasının biz için muhim bo'lgan uchrashuv, ya'ni Spetsiya hamda Salernitano uchrashuvi yakuniga yetgandan xabaringiz bor. Hozir esa ushbu bellashuvdan keyin Italiya seriyasining Twitterdagi sahifasida Eldor haqida qanday izoh yozgani va Spetsiya muxlislari Eldorning goli va o'yini haqidagi fikrlar bilan tanishtiramiz. Avvalo videoga like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Zero o'zbek futbol haqidagi qiziqarli xabarlar bilan sizni zeriktirmay turamiz. Aseriyaning navbatdagi tur bahsida Spetsiya hamda Salernitano to'qnash keldi. Shu bellashuvda esa hamyurtimiz Eldor Shomurodov asosiy daqiqalarda maydonni harakat qila boshladi. Milliy terma jamoamizning yig'inlar Eldorga foydali bo'ldi shekilli, bugungi bahsda Eldor Shomurodov har galgidan boshqacharoq, ya'ni kuchliroq harakat qila boshladi. Avvalgi Spetsiya mag'lubiyat kuchayotgan bo'lsa-da, Eldor Shomurodov oxir-oqibat o'yinning 70-daqiqasida maqsadiga erishdi. Va Spetsiyadagi debyut golini, ya'ni birinchi golini urdi. Eldorning ushbu goldan keyin esa Aseriyaning rasmiy Twitterda Eldor ajoyib gol deya izoh yozildi. Ushbu rasmda esa ko'rishingiz mumkin. Spetsiya muxlislari esa Eldor ajoyib kuchli futbolchi, bizni qutqardi. Eldorga ishonardik. Eldorga oldingi o'yinlarda vaqt kam berilayotgandi degan va shunga o'xshash Eldor tomon yaxshi mulohazalar bildirib o'tishgan. Shunday qilib Eldor Spetsiya tarixida gol urgan futbolchilar ro'yxatiga kirdi. Albatta kelgusi o'yinlarda ham Eldorga endi yetarlicha imkon beriladi deb o'ylayman. Va Eldorga omad tilab qolamiz. Ushbu bellashuvda esa Eldor Shomurodov bilan birgalikda Spetsiyaning 4 nafar futbolchisi eng yuqori ball, ya'ni 7 ball bilan baholangan. Shunday qilib Eldor Shomurodovning o'yini eng yuqori, ya'ni 7 ball bilan baholangan. Yigitlar, bizning esa bugungi dasturimiz shulardan iborat edi. Sizlarga yetkazib bergan xabarlarimiz kerakli bo'lgan bo'lsa va qiziqarli bo'lgan bo'lsa, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Bugungacha xayrlashamiz, ertangi dasturimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.